ularni orasida mendan aqlliroq, badavlatroq ham bo'lishi mumkin. Lekin men sizni ularning hech biriga bermoqchi emasman. Lekin ko'chib ketishgandan keyin ancha bo'ldi ko'rmaganingizga. Ish qilib adashmaginda bolam. Shu birga bir sohada ishlaganingizlar juda yaxshi bo'ldi. Bir-biringizni qo'llab-quvvatlaysizlar. Sizlarga omad tilayman. Oydinning taqdiri xavf ostida. Voy, Oydinga nima bo'pti? Lekin sizlar bu bolani mutlaqo bilmas ekansizlar. Axir Oybekning onasi Bonu bilan necha yilga qadirdonmiz. Iymoni butun ayol. Bizni aldamaydi. Oybekning bizdan so'rash kerakmi-kin? Qiziqsiz, oyi. Shuncha paytdan beri aytmagan. Oybekni anchadan beri ko'rmadingizmi? Lola uchun bu qulay fursat-ku? Axir uni o'g'li chindan ham Oybekniki-ku? Sen shunday deb o'ylaysan. Lekin Aida Lola haqiqatni aytmagan. Kim nima desa ishonaverasizmi oyi? Oybek 30 ga kiryapti qizim. Yoshi teng bo'lsa ham indaganim yo'q. Bir-birini ko'rib, bilib yurishibdi. Nima ham derdim? Yo, onasi shahar markazida ikki xonali uyimiz bor. Xohlasa kelin kuyov o'sha yerga borib turishsin, debdi-ya. Nima, men o'g'limni birovga berib qo'yish uchun tug'ib katta qildimmi? Ukam kesin, oyi. Hali bu gaplar rostmi, yolg'onmi, ig'vomi? Ha, bilaylik-da. Rost, rost. Rost, ikki xonali uyi bor ham rost. O'g'ilga zor xotin-da, a? Tayyor o'g'illi bo'lmoqchi. Bolamni ishi tayin. Olim. Obrosi joyida. Oyi, jon qaytmoqchi emasdi. Assalomu alaykum. Ana bizi ham keldi. Oyjon, yaxshimisizlar? Ha, o'tiribmiz, yig'lashib. Nimaga? Bir narsadan xafamisizlar? Men seni shu umidda boqib katta qildimmi, a? Nima gap topdinglar? Tushuntiribroq gapiringlar, men hech narsani tushunmayapman. Bo'lg'usi qaynanang seni ichki yo'q qilaman deganda gap qildimi? Qayerdan chiqdi bu gap yana? Aytganmi, aytmaganmi, kimdir yetkazgan. Mana tutaqib o'tiribdilar. Oyi, men bu gapni rost ekanligiga ishonmayman. Chunki Oydin ham, Oysi ham oriyatli insonlar. Ular meni ichki yo'q qilish niyatlari yo'q. Bo'lmasam bu gap qayodan chiqdi? Qayodan chiqdi? Bilmayman. Oyi, siz unaqa emasdingiz-ku. Umuman sizlarni hech tushunmay qolyapman. Goh u deysizlar, goh bu deysizlar. Xullas oyi, meni eshiting. Agar Oydinning oysi haqiqatdan shunaqa degan bo'lsa, agar qizini har bitta sochi tilladan bo'lsa ham men u qizga uylanmayman. Ko'nglingiz to'q bo'lsin. Ko'rdingizmi, oyi? Men sizga nima degandim? Ukam sizlarni hech qachon yolg'izlatib tashlab ketmaydi, dedim-ku. Oling, choydan iching, oyijon. Oling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Thank you.
Sovchilardan kelib ketganiga mana 2 oy bo'lyapti. Lekin g'aybachilarning gapiga ishonib, oyim bilan Oybekning onasi o'rtasiga sovuqchilik tushdi. Biz ham ikki yoqda to'xtayib yuribmiz. Nahot shunday tashlab ketaversa, nima qilsam ekan? Kirsammi? Kirmasammi? Qo'ysang-chi do'stim. Oqil Usmonovichlik ustozing bor ekan. Senda bunaqa muammo bo'lmaydi. To'g'ri, lekin bundan ham boshqa gaplashadigan gaplar bor-da. Keyin qolganini yo'lma-yo'l gaplashaylik. Bo'ladimi? Hammayli. Mumkinmi? Oyxon, keling, keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ha? Yaxshimiz. Ana endi siz keldingiz. Yana ham yaxshi bo'lamiz. Ha? Meni qiladigan ishlarim bor edi. Men boray, ko'rishamiz. Siz shu yerda deyishgan edi. Oydin. Yig'lama. Ana buni oling. Men ko'z yoshingizga arzimayman. Sizni xalatdan har xil gap so'zlar xullas hammasi bir bo'lib sizni yig'latdim-a? Meni kechiring. Men hech narsa demang. Ertaga yo'q, oyim sizlarnikiga sovchilikka boradilar. Siz Oydin. Menga siz juda ham keraksiz. Oydin, men endi tushundim. Siz menga nafas olayotgan havoyimdek keraksiz. Siz ham xuddi shunday keraksiz. Oydin. Oydin. Labbay. Ertalabdan nima ovqat qilyapsiz? Jek hidi mazali chiqyapti-ya. Ha. Siz yaxshi ko'radigan piyoz doli mosh pishiriq qilyapman. Ha. Xuddi qaninam rahmatli pishiradigandek qilib. Kechga kelib maza qilib yeymiz. Xudo xohlasa. Siz ishingizni qilavering. Men ungacha kiyinib chiqaman, xo'p? Xo'p. Ishga birga ketamiz, ha? Bo'pti. Xuddi onam pishiradigandek qilib. Aman yar o'ynasang-chi, aman yar, ochilib o'ynasang-chi, aman yar. Aman yar o'ynasang-chi, aman yar, ochilib o'ynasang-chi. Ha, juda xursandsiz. Aman yar. Voy, oyjonim, mosh kichirini qo'ymasdan yedirdilar. Yemayman desam ham, majburladilar. Ha. Yaxshi. Mehribonlarda. Qaynona kelin chiqib ketganingizdan xursandman. Tinchlikmi? Nega xafasiz? İşte momo chiqdimi? Anavi azlar degani Qodirovning kuchi bilan uzoqqa borib bo'lmaydi.
Ha deb Alimovga orqa qilavermasin. U ham qilamaydigan tog' emas deganmish. Birinchidan, sizga shu gapni yetkizganlar sizga do'stmas ekan. Ikkinchidan, Domla Oqil Usmonovich sizga dissertatsiyani yozib berganlari yo'q-ku? Kerak paytda maslahat berib turdilar xolos. To'g'rimi? Gap Oqil Usmonovichda emas. Nimada? O'sha azlar janoblari bizni ko'ra olmayotganida. Nega odamlar shunaqa ekan, ha? Oybek aka, siz ularni ko'rib ko'rmaslikka, eshitib eshitmaslikka oling. Ana shunda katta olam shumur ishlardan chalg'imaysiz. Ha, gapingizda jon bor. Siqilmay Oybek aka. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Oy dadasi, nima qilib o'tiribsiz? Oybek aka, meni eshityapsizmi o'zi? Nima? Voy, ha tezroq bo'ling, kech qolamiz. Xayr. Donaxon qani? Voy, u allaqachon o'qishga ketib bo'ldi. Bo'la qoling. Onasini qizida. Ha, qanib ketdik. Balki. Javoblaringiz meni qanoatlantirdi. Sizdagi talabalardan imtihon olsam, shu kasbni tanlaganimdan xursand bo'lib ketaman. Otangizga rahmat. Alloh dadamlarni o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Sizning yolqishingizdan ruhlar shod bo'lgan bo'lsa, ajab emas ustoz. Ha. Menga o'xshab otasiz o'sgan ekanda. Dadangiz o'tgan bular. Bilmayman, uzr. Oxiratlari obod bo'lsin. Men ham otasiz o'sganman. Hayotda yana ham kuchliroq bo'lib yashaysiz. Taqdirda bu. Keyingi imtihonlarda ham muvaffaqiyat tilayman. Qal. Marhamat. Rahmat ustoz. Salomat bo'ling. Xo'sh yigitlar, kim tayyor? Men. Xo'p, birinchi savol. Oybek Qodirovich, sizni kafedra mudiri chaqiryapti. Hozir boraman. Xo'sh. Uzr yigitlar. Bormasam bo'lmaydi. Bo'lmasa ertaga shu payt kelarsizlar, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Ye, xormasinlar. Yo'l bo'lsin. Shu kafedra mudirimizni yo'qlabdilar. Ha. Shu kafedra mudirimiz qachon qaramang, men falonchilardan bo'laman deb ko'ksiga urib yurganlar bilan osh qatiq. O'zicha shularni qo'llashiga ishonadi shekilli. Men gapirsam, doim aftini burishtiradi. Oybek aka, hayot bu dengiz. Duru gapxarlari bilan birga hasharatlari ham bo'ladi. Siz parvo qilmay ishingizni qilavering. Biz yurt bolalarini ilmli, kasbkorlik qilishga daxldor odamlarmiz. Shu sharafli vazifamizni chiroyli qilib bajarsak bas. Oilangiz tinchmi? Kenayim yaxshi bila. Eng asosiysi ular tinch bo'lsa, qolgandan g'am yemang. O'z maromida sekin ketaveradi. Hali gap bor-u. Qalovini topib qorni ham yoqib yuraveringda aka. Sen menga tegma. Men senga tegmayman deng. Hada. Xo'p, mayli, omad. Oybek Qodirovich. Men kabinetimdan chiqmay o'tirganim bilan hamma narsani eshitib, ko'rib o'tiribman. Aytdim-ku, to'rt tomonda qo'zim. Ikki guruh talabalardan imtihon oldim. O'zingiz imtihondan gap boshlab yaxshi qildingiz. Men ham siz bilan aynan shu haqida gaplashmoqchi edim. O'zi domla, nimalar qilib yuribsiz? Har holda ba'zi domlalarga o'xshab,
Choyxonada talabalarning oshini yeb, avo baho qo'yib berganim yo'q. Men ham hammasini kuzatib yuribman. Nima yemish? Agar mening darslarim qanoatlantirmasa, bemalol imtihonga kutubxonada tayyorlanaveringmish. Shu gapni aytib, siz talabalarga haddan tashqari erk berib yuboryapsiz. Domla, talabalarni majbur qilib auditoriyalarga qamab qo'yishni nima keragi bor? O'zlari xohlab o'qishsin. Juda ajoyib gaplar. Lekin bu gaplar ertakning gaplari. Bu yerda ilmning tuprog'ini yalab, sochini oqartirganlar bor. Agar biror narsaga haqqi bo'lsa, faqat ularning haqqi bor. Barcha olimlarning obro'yini to'kyapsiz bu ishingiz bilan. Halitdan bu ko'rinyapti. Nima ko'rinyapti? Nimani ko'rdingiz? Ko'radiganimni ko'rdim. Ana bitta talaba. Otam vafot etdi deb. Ayuhannos solib, besh baho olib ketibdi. Qo'yib beribsiz indamasdan. Bu hali boshlanishi domla. Shuning. Menga tushuntirishning hojati yo'q. Agar shu dargohda non yeyman desangiz, haddingizni bilib yuring. Men sizni gapingizni bo'lmasdan eshitdim. Qo'rqqanim uchun emas albatta. Siz ham endi meni eshitasiz. Qulog'im sizda. Agar men institutda kafedrada ishlayotgan bo'lsam, shu joyga loyiqligim uchun ishlayapman. Agar kimdir menga ket deydigan bo'lsa, indamay ketadigan ahmoq emasman. Talabalarga erk berish yomonlikka olib kelmaydi. Qolaversa, qaysi bir o'qituvchi dars berish orqali obro' topadigan bo'lsa, uning obro'sini na men, na boshqasi tushira oladi. Salomat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Hamkasb Oybek Qodirovich, ishlaringiz qalay? Ishlarimni mendan ko'ra yaxshiroq bilasiz. Nima qilasiz so'rab? Zumrad, biroz sabr qil. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Qachon? Sabr qil deyapman-ku. Sabr qilsang to'lgan bo'lsa, bilganingni qil. Ha, Sharifjon. Uzr ustoz. Shu kelinizda homilador. Kvartiraga ko'chib o'tarmishlar. Hovlida qiynalayotganmishlar, sovuqdan. Biroz sabr qil desam, ko'nmayapti. Mm.
Juda charchadim. Holing qanaqa deb so'ramaysiz ham. Oydin mabodo o'zingizga o'zingiz juda ham injiq bo'lib ketayotganday tuyulmayapsizmi? Siz menga injiq bo'lib qolgandek ko'rinyapsiz. Axir ko'rib turibsiz. Oshxonada terlayman, uyda terlayman. Hovliga chiqsam, bir pasta shobolab qolyapman. Axir bu hovlida homilador ayolga yashash uchun hech qanday shart-sharoit yo'q-ku. Onamning shahar markazidagi ikki xonali uyi bo'mbo'sh yotibdi. Hamma sharoitlari bor. O'sha yerga ko'chib o'taylik. Ishga borib kelishingizga moson bo'ladi desam, ko'maysiz. Eshitmaganlikka olasiz har doim. Axir bor imkoniyatdan foydalanmaslik aqlli odam ish emas-ku. Siz faqat o'zingizni tinchligingizni o'ylayapsiz. Siz mana shu shart-sharoiti yo'q uyda yashab qolavering. Siz nima qilasiz? Men bir jumragini boraganda issiq, ikkinchi jumragini boraganda sovuq suv tushadigan uyga ketaman. Onamga xotinim shunaqa shart-sharoitli joyda yashamoqchi deymanmi? Yo'q. Men bunday deya olmayman. Keyin men sizga hech qachon qasrlarni va'da qilmaganman. Uy joyimni ko'rib tekkansiz. Siz aytmasangiz Oyjonga, ertaga ertalab o'zim aytaman. Ona-ku axir. Ular ham tushunadilar. O'zbek kelinlari qaynanasiga shart qo'yishmaydi. Nima? Siz o'zbek emassiz demoqchimisiz? Qanday xohlasangiz shunday tushuning. Men dam olaman. Tinchlikmi bolam? Nima bo'ldi? Shu kunlarda ancha parishon ko'rinasiz. Ha? Oyijon, bu uyning sharoitiga ancha qiynalayapman. Voy. O'zi avvalan bu yuragim sal pul og'rib turardi. Voy, o'zim o'rgilib ketdi. O'g'lim kasal xotinga uylandi demang-ku, Oyijon. Voy, o'zim o'rgilay. Qo'ying, unaqa demang, qo'ying. O'zingiz ham 5 bolaga yukli bo'lgansiz. Ha, bilaman. Bunaqa paytda ayol kishining kasalliklari yuzaga chiqarkan. Hammasini tushunaman bolajonim, hammasini bilaman. Oyjon, yana ham ahvolim qiyinlashib ketmasligi uchun vaqtincha farzand tug'ilguncha oyimlarnikiga borib tursa maylimi oyjon? Oybekka aytdingizmi? Ular
sizdan andisha qilyaptilar. Voy, o'zim o'rgilib ketdi. Hech ham meni o'ylamanglar. O'zlaringa qanday yaxshi bo'lsa, shunday ish tutinglar, xo'pmi, balam? Tushunganingizcha rahmat, oyijon. Kelib ketdi, aylanib ketdi. Hammasi yaxshi bo'ladi, bolajonim. Rahmat, oyijon. O'zingiz kelishib ish qilinglar, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Kimlardur yapar, kimdir malham bular, kimlardur kopar, kimdir eşik açar, kimlardur yapar, kimdir malham bular, kimlardur kopar, kimdir sakin derya. Kimler dur çöper, kimdir sakin derya, kimler dur çöper. Bunu umur derler, gündüzli tünli. Bunu umur derler, şadli kaybı. Dört günden beri qar so'ra bormagan eshigim qolmadi. Nima ilm olami bedarvozami? Простите, а что с его личностью? Bu masalani o'zimiz hal qilamiz. Sizningcha biz ahmoq ekanmiz-da. Suymaganga suykaladigan odatim yo'q. Nimaga siz birdaniga arazlashga o'tib oldingiz? Shunga Yaxshisi bu haqda tortishib o'tirmaylik. Sen menga tegma, men senga tegmayman, deng. Hada. Nima, men shartlashilgan puldan quruq qolamanmi? Olasan pulingni. Bu gapni Oydinga aytish kerakmi-kin? Yig'lama. Siz hozir birinchi o'rinda o'zingizning sog'lig'ingiz haqida qayg'uring. Qabul qilish qilmaslik sizning ixtiyoringizda. Vijdonim buyurganini qildim. Uchib kelarmidi? Men sendan rozi emasman. Sen kimga aql o'rgatyapsan? Men xon xatali ishi qabul qila olmayman. Tez yordammi? Tushundingmi, bilib qo'y. Tushundim. Raqib
kişiye yakşı yavge yaman man. Yakşıge yakşı yavge yaman man. Umrumning barca yey halkım taman man. Buna umur derler kündüzli tümli ey. Buna umur derler şadli. Şadlı, kayguli.